Bugün visol akşamı, kelin kiyov baxtiyor. Ularning ilk ayyomi, to'ylar muborak yor-yor. Xonadonga fayz keldi, kelinchakka ergashib, kiyovning baxti kuldi. Bo'ydoqlikdan ajrashib, men tilayman avvalo, salomatlik, omonlik. Uchramay ofat balo, ko'rmay yashang yomonlik. Baxtli bo'ling ilohim, kiyov tura kelinchak. Bir yil o'tmay Allohim, tebrattirsin bilanchak. Bugun bul xonadonga keldim soli malak. Barcha mehmon mezbonga to'ylar bo'lsin muborak. Bugun visol oqshomi, kelin keldi yor-yor, itagiga chirmashib, baxti keldi yor-yor.